Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Bugun chorshanba. Oshxona qurollari ko'rsatuvini hurmatli aziz muxlislari, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Salomat bo'lishga majbursizlar. Mana bugun musulmonlar bayrami, eng ulug' oylardan bittasi, yillarning ichida eng ulug' oyi Roza Ramazon oylari boshlandi va bugun shu roza kunlarining 7-chi kuni. Albatta, bugungi ko'rsatuv o'zgacha tarzda bo'ladi, sababiki bugun ko'rsatuvimizga yaxshi bir insonni taklif qilganmiz. Birlari so'z ustasi qiziqchi, yana birlari shoir, rejissyor, aktyor. Xullas, tri vatnom degan bir ajoyib akugilarni taklif qilganmiz. Men hozir birinchi bo'lib mana shu yashil oshxonamizga elimiz suygan san'atkor, so'z ustasi. Men juda ham hurmat qilaman. Yaxshi inson, ajoyib inson. O'zbekistonimizda guruhlar ko'p. Ana shu guruhlarning ichida eng zo'r guruhi Xandarek guruhini yarmisi Zokir Ochildiyev. Assalomu alaykum. Yoshlarga xos. Tomosh milda o'tirganda ham yana. Balkon. Eshitmayapman. Ashu joy chiqdi. Salom, istiqlol dedi Quddali. Sol alek oladigan. Alek oladigan. Assalom. Yaxshi yursam degan dedi. Bino alek oladi. Alomi dedi. Qalay soka? Yaxshi keldizmi? Charchamasdan mana shu oshxonamizni bir ko'rki o'tirganingizdan juda ham xursandmiz. Men harakat qilaman sizni uyaltirib qo'ymaslikka, chunki ko'rsatuvlaringizda nomi odamga mas'uliyat yuklaydi-da. Juda yaxshi. Oshxona qirollarida. Siz hozir shu ko'rsatuvga mas'uliyat sezib keldingiz-da hozir, to'g'rimi? Albatta, menga telefon bo'ldi. Men Zo'r kanalni ham hurmat qilaman. Mana shu oshxona qirollari ko'rsatuvini boshlovchisini ham men hurmat qilaman. Juda ham rahmat. Men uchun, xalqimiz uchun hurmatli inson bo'lgan uchun men aytdim, yo'q, bormasa bo'lmaydi. Lekin ko'rsatuvda masi yana mas'uliyat yuklayaptiki, qirollari deyapti. Demak, oshxonaning qiroli qanaqa ovqat tayyorlar ekan deb qaraydi menga. Yashang o'lmay. Mas'uliyat sezgan holda mana hozir shuncha tomoshabin sizning muxlislaringiz ham kutib turibdi. Zokirjon nima taom tayyorlab beradi bizga? Bir antiqa taom bo'lsa kerak deb. Yashang. Zokir ochildi bugun bizni ana shu ko'rsatuvimizda oshxonamizda shunaqa bir antiqa taom tayyorladiki, hammamiz hayratda qolamiz. Buning uchun bizga qozon kerak bo'ladi. Qozon bormi sizda? Ha, aka, hamma narsa bor bizda. Mana shunda sheringizni chaqirib qo'ying. Juda bir hali qalami o'tkir, yaxshi yigit, rejissyor, oxirgi paytda kinolarda o'ynayotganda nima ish qolmayapti? Nima ish qolmadi? Ikkita oti bor. Kutib olamiz Ahad bilan Qayyum, marhamat. Ahad Qayyum. Assalomu alaykum. Alay va alaykum assalom. Charchadi Zokir aka bilan ko'rishib qo'ying, jayildi. Va alaykum assalom. Ahad, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Kayfiyatlar yaxshimi? Mana siz ham bo'lsa Zokir ochildi bo'lishingiz kerak. Mana ochildi bo'lishim kerak. Ochildi bo'lishim kerak. Zokir ochildi. Zokir ochildi bo'lishim kerak. Borgan joyda ochilib yurishim kerak. Mana qanday holat bo'ldi? Shukrullah Isroil. Ahadjon, kafeda qalay? Zo'r zo'r. Mana shu idish sizniki. Ey, rahmat. Qoling. Olib boring, ushlab qo'yasiz. Qani bir qo'ldan kelsa, seni ishlatishga. Ha, og'atiladigan masalalar hamma shuning ichida. Shuning ichida. Qani olib olib qo'ying joyingizga. Biz hozir Zokir akam idishni ochib ko'ramiz. Siz ungacha ochib turing, faqat olmang. Xalqimizni ko'rsatamiz tomoshabinlarga. Zokir qani bir ko'ramiz. Qani bugun shunga o'yladim. Bizga Zokir ochildi. Nima edishini ochaylik. Ochaylik. O'ylaymiz, bugun ko'rsatuvimiz harqat qiziqarli bo'ladi, sababiki qiziqish kelgan ko'rsatuv har doim chiroyli va fayzli barakali bo'ladi. Qani, buni bir ko'rilicha nimalar bor? Tushunmadim. Mana shunchi. Harqatda hech kim qilmagan ish dedimmi? Men qarang, men men hozir mashhda turgan hurmatli aziz hozir ko'rasizda ichida nima narsalar borligini. Men o'zim hayratdaman hozir. Men bu masalalarni kechasidan uxlamasdan o'ylab topdim, aka. Original bo'lsin, betakror bo'lsin deb. Oshxonamizga ne san'atkorlar kelishgan, qanchalar kelgan bo'lsa, nima taom tayyorlagan bo'lsa, lekin bunaqa taom hali hech kim qilmagan. Tuxum. Tuxum. Bu yoq qo'yasiz. Ikkinchi tuxum. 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 Lekin hurmatli tomoshabinlar, boshqa hech narsa yo'q. Men hayratdaman hozir. Yo, nimaga hayratdasiz? Men sizga aytdim, hech qaysi inson qilmagan ishni qilaman. Buni faqat tovuq qilishi mumkin bu ishni. Buni inson qilolmaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, keyin bu tez pishar. Juda tez pishar. Juda ajoyib. Ham har qanday erkak eplasa bo'ladi. Mana qani bir o'ylang, shu ikkita tuxumda nima pishirasiz? Va taom nomini o'ylaymiz qo'shib. Biz ungacha Ahad bilan Qayyumni idishini ochamiz. Ahad bilan Qayyum. Men tushunmayman, menga tanlash imkoniyati yo'q. Zokir aka o'zlari olib kelibdilar. Zokir aka o'zlari olib kelganlari yo'q. Zokir aka o'zlari chiqdi shu narsa. Ha, o'zlaridan chiqdi. Ha. Bu idishdan chiqdi. Sizga mana bu idish. Pomidor, kartoshka. Men idishni olib bekitdim. Endi Ahadjon, mana sizda qiyma, kartoshka, tuxum, yogurt,
qizil sabzi, piyoz, pomidori, balg'ar qalampiri, bodring, ukrop, rediska. Hamma va qiyma. Hurmatli azizlar, bu yigit nima taom tayyorlab beradi, bilmayman, lekin o'ylashingiz mumkin. Bizda mana bu yerda guruchimiz ham bor, grechka ham bor. Xohlaganingizcha tanlang. Demak, ijod qilishga to'g'ri keladi. Shukr aka, ijod. Axat qayimni topdim nimasi. Ha. Axat qayimni masalliqlarini deb bitta narsa yetishmayapti. Topingchi. Nima narsa? Mana shu chiroyli qilib taom qilishdim. Bitta yetishmayotgan nima? Topingchi. Guruchmi ekan? Vaqt ketdi. Guruch bo'pti. Yo'q, guruch bor. Mana shundan yaxshi taom tayyorlashdim, yaxshi oshpaz yetishmayapti menimcha. Bizda taom. Qarang. Har bir gapim falsafa bo'lib ketyapti. Nima naqa siz aqllisiz? Men naqa siz fikrlash qobiliyatingiz juda kuchli. Mana sizda shunday mahoratingiz bor. Hayronman, o'zimga hayronman. O'zimga ko'z tegmasin, ko'zim tegmasin. Ha, opqo'yinishi bo'ldi. Demak, siz bugun ikkita tuxum qilib berasiz. Ikkita tuxum deb hazirlashdik, hurmatli azizlar. Zokir ochildi, bugun bizga bir antiqa taom tanib beradi. Bu to'g'risini aytsak, bu fikr o'zi Zokir aka o'zidan chiqdi. Ko'rsatib boshlamasdan oldin shu ikkita tuxumni bir ko'p ko'rsak, shuni bir pishirsak. Men aytdim, endi ko'rgan tomoshabin Zokir opa qilish bilmasin. Nimasin deb, shuni boshida hazil huzur qildik, har holda. Endi siz bilan ustasi yonma-yon ko'rsa, muxlislarimiz albatta bir hazil kutishadi. Ba, albatta kutadi. Ular agar Ahad bilan ko'rsa, she'r kutadi. Buni she'rini olib turib, nima qilar ekan bular degan maqsadda. Xo'p, mana endi asosiy masalliqlar, Zokir ochilik masalliqlari. Ko'rib olyapsizmi aziz tomoshabinlar? Vau, to'ni. Oyog'i. Mana. Mana shu kimdan bu? Tovuqdan. Tovuqdan. Endi bu kimdan? Bu ham tovuqdan. Tovuqdan. Mana hurmatli azizlar, bugun Zokir ochildik bizaga kartoshkalar. Menimcha tovuq bilan kartoshkani dimlasalar kerak. Albatta. Mana ko'k piyoz. Sezdingiz. Piyoz. Va qolaversa sizga mana va Zokir aka sizda mana bor aka. U ahadda yo'q bunaqa narsani. Olma, apelsin. Buni oxirida salat qilib beraman. Ha, oxirida salat qilib beramiz. Rahmat. Ana. Ha, bizga demak kartoshkani artish uchun mana pichoq, mana Zokir aka pichoqlar, taxtakachlar, hamma narsa bor. Demak, hurmatli azizlar, landi o'yinimiz boshlandi. Zokir ochildidan chiroyli bir tovuqli kartoshkali taom, Ahad bilan qayumdan qiyma bilan kartoshka. Ikki kishidan bor yo'q, qiyma bilan. Boshladik. O'z Zokir aka charcha qolmayaptilarmi? Yo, juda ajoyib. Qoyilman. Men hali ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lardi dedi. Lekin oshxona qurollarining mana shu asbob uskunalari haqiqatda qirolichalarga xos. Endi buni ko'rsa qirolicha ham ovqat qilgingiz keladi. Qarang endi, misolchi mana shu kelinga yo'qsiz, yonyapti. Yo'q. Hamma narsa bu sharoit. Zokir ochildi. Ochim aytadigan bo'lsa, uyda bo'lganingizda, kelinlaringiz, bolalaringiz atrofida mana bo'sh bo'lgan paytingizda nima ovqat qilib berasiz ko'proq? Men hozir to'g'ri gapirishni xohlayapsizmi? To'g'ri gapirishni xohlayman. Ha. Hozir olib qo'yib yotmang, ha, bo'lgan gapni aytdi. Bo'lgan gapni aytdi, ha. Ularga xuddi mana shunaqa kartoshka go'sht bilan mana qovurib, nima qilinib, keyin ozgina kashnich urug'idan sepib, bunga piyozi bilan qovurib olib, nima qilsangiz shunaqa ko'rishadi bular eski qadrdonlardek. Mehr ko'zida ko'rishishadi-yu, ana shunaqa mehr bilan ko'rishishadiki, endi bu gap bilan man tushuntirib berolmayman, uni yeb ko'rishingiz kerak. Bir kun mehmon bo'lishingiz kerak. Bugun chaqirasiz bir kun mehmon bo'lishingiz kerak. Bo'ldi, albatta men chaqiraman. Zokir aka, nechta farzandingiz bor sizni? To'rttagina. To'rtta, ikkita o'g'il, ikkita qiz. Ikkita o'g'il, ikkita qiz. Qiz chiqardingiz. Qiz chiqardingiz. Nevarali bo'ldingiz. Xudo xolasa, ha, nevarali bo'ldik. Bitta nevaramiz bor. Nevaramiz qizcha. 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 Katta qiz. Endi o'g'ilni qachon uylantirasiz endi? O'g'il tayyor. O'g'il tayyor. Katta siz yo'lingizdan ketyapti. San'at oliygohiga kirdi, kattasi. Kichini o'g'il. To'rtinchi kurs. Ha, kichkinasi hozir Bunyodkor stadioniga futbolga qatnayapti. Ikkinchi sinf lekin. Hali o'ynadi, hali aniq emas, yo'li aniq emas. Yo, agar harqada Bunyodkor stadioniga borayotgan bo'lsa, Bunyodkor komandasiga qo'shgan bo'lsangiz, maktabiga bersangiz, bu kelajakda zo'r futbolchi bo'ladi. Ha, o'zi iltimos qildi. Bolalarimning ichida o'zi talab qilib borganlardan shu kenjatoyimiz bo'ldi, 2-sinfda o'qiydi. Zo'rdi. Ha, shu Qatoris san'atga majburladingizmi yoki o'z xohishi? Yo, yo, u ham bizda dadamdan qolgan bir menda ham hali odat bor. Dadamdan shuni o'rganib, hali qilganman. Shu bizada o'g'il qizga turmush qurishidan oldin kim bilan turmush qilasan deb so'raladi. Keyin o'qishga borayotganda qaysi o'qishga kirasan deb so'raladi. Dadam rahmatli, ha, qaysi birimiz o'g'il qiz 7 ta bo'lganmiz? 7 ta o'g'il qiz. 7 ta farzand. 7 ta farzand. Nechinchi farzandsiz? Men 4-chi farzand, 3-chi o'g'ilman. Oilada o'zi nima san'atga qiziqqan bo'lmagan bo'lsa kerak, siz oilangiz bilan. Yo'q, hali san'atga yurgan odam bo'lmagan, lekin juda gapga chechan bobolarimiz, juda gapga chechan bobomiz, ona tomonidan tog'olarim,
amakilarim ota tomonidan juda gap bilan shu bir soatda shahar qurib joylab ishga joylab qo'yishadi. Gap bilan. Shunaqa hayotim. Mana xo'p siz qaysi ko'rdingiz? Axat qayum hayotida kim bilan shoir o'tgan bilan? Buni bobolari ham menimcha kimda she'rlanon yozgandir deydi, to'g'rimi? Qarangchi. Siz so'rang, so'raylikchi mana Axat qayum hozir mana yoz nima yoz oldingiz? Qozonni hisobini olmanmanda. Shoirlik qanaqa sizga yuqqan, kimdan, nimadan, qanaqa siz shoir bo'lib qoldingiz? Endi oilamizda juda ham ko'p nomi chiqmagan ijodkorlar ko'p. Oyim she'r yozib turadilar. Onangizdan? Ha. Kinostudiyamizni rahbarlari oyim. Oo! Ay yashang. Oilaviy. Mana Axat qayimni ijod mahsuli ko'pdi. Yiliga 2 marta, 3 marta ham kitob chiqaraveradi. Kitob chiqaraveradi. U o'z-o'zidan emas ekan. Maqsadlarga olmaysizmi? Yo'q. Ikkalasini birga qovurishimiz kerak. Mana ustida turibdi. Bular qovurilayotganlar pastda. Buni olib qo'ysak ham bo'ladi, olmay tursak ham. Kuyib ketadi shu. Bo'ldi, olib ham qo'yaveramiz. Olaqoning kuyib ketadi. Axat qayim masalan har yili 2ta 3ta kitob chiqaradi-da, she'riy kitob. Qanday ulguradi degan. Mana shunga hayronman. Demak, bular oilaviy. Oilaviy pudrat. Endi dadam hozirgi kunda shu nashriyot sohasida ishlayaptilar. Mani kitoblarim bo'yicha shug'ullanadilar. Lekin agar ochiq edim, nechta kitob chiqardingiz? Bitta kitob chiqarganimda 200 dan ortiq she'r chiqadi, 50 dan ortiq kitob chiqardim. 50 dan ortiq kitob chiqardingiz. She'rlar hammasi to'g'risiz, o'zingiz yozganmisiz yo'qmi? Yo, o'zim yozaman. Ya endi hamma shoirni o'zini pocherki bo'ladi. Nima deydi, o'zini yo'nalishi bo'ladi. Buni ismi tayyor yozilmagan bo'lsa ham bilsa bo'ladi. Shu mana o'zimning yo'nalishim bor. Zokir aka meni birinchi ijod qilish boshlangan paytlarimdan biladilar. Siz ham lekin siz ikkolaringizdan qolasizlar, men bilaman buni. Chunki Zokir aka sinishimni sog'indi kimlardan yashirimmi olib, o'zgartirib men o'zim aytganman o'shani. Qolishimni sog'indi kimlar? Chiqib olgandan kimni sog'indi kimlar deb. Lekin hazirlashamizning hazir-hazirma Zokirjon harqatda Ahadjon juda yaxshi she'r yozadi. Endi bo'rini yesa ham yemasa ham og'zi qon. Sizda shu she'rni birovdan olib to'g'irlab yozadi degan tamg'a borda. Yo'q, bu ham bir mahorat, to'g'rimi? Bizani hazilimiz shunga bo'layaptiku, mana shu bu haqiqat emas. Bu bilib bilmay aytgan gap degan ma'noda. Mana Zokir aka siz ham she'rlar yozasiz. Shunday. Mana men o'ylaymanki, siz hech kimni o'g'irlamaysiz. Yo'q, yo'q. Siz o'tirib, fikrlab qalam tebratasiz. Shunday, shunday, shunday. Yoki siz boshqa kitobdan olib, qarab turib, undan to'rt qator, undan ikki qator olib yozmaysiz, to'g'rimi? Yo'q, menimcha unaqa narsani o'zi hayotda yo'q narsa. U qanaqadir menimcha Ha, nimaga sizga butun hamma shuni yopishadi? Axat Bron she'ri. Endi chunki bilasizmi, men bir kunda 30tadan ortiq she'r yoza olaman, bir kunda. Shunaqa bir payt bo'ldiki, bir yilda 500-600 dan ortiq premyeralar qildik-da qo'shiqlab. Bir yilda 300 dan ortiq san'atkorlardan ham ana shunga boyagi gap kelib chiqdi-da. Soni ko'pligi tomonidan shubha tug'ildi. Bu Ozodbek Nazarbekni 2 yil, 3 yil mobaynida konsert dasturlari bilasiz, o'zidan boshlovchilik qilgansiz. Zokir akamni mana o'zlariz hamkorlikda qancha ijod qilgansiz. To'liq albomlarini ham yozgan yillarim bo'ldi-da. Faqat biz hazillashamiz. Akajonim, hurmatli azizlar, albatta bu hazil. Axat qayim harqatda zo'r shoir. Juda yaxshi shoir. Nima deydi? Qalami juda o'tkir. Men ham qattiq hurmat qilaman. Men o'zi she'riyatni juda yaxshi ko'raman. She'riyat meni jonim dilim. Qisqa satrlarda juda keng ma'no aytiladi. To'g'ri. Vaqtingizni kam olib, ko'p narsa beradi she'riyat. Shuning uchun she'r yaxshi ko'raman. Men shuning uchun bir Axat aka qarashib yuborsam, Zokir aka nima deysiz? Yordam qiling, mayli ha. Menga bir she'r, menga bitta she'r yozib bering. Yana gap tarqaydi. She'r yozishiga yordam berishaydi, ovqatiga ham yordam berishyapti. Bu nechta farzandingiz bor? 2ta bo'ldi. Ajoyib kelinimiz bor. Men kelinni taniyman. Zokir aka bilan deyarli. Ha, men ham borganman to'ylariga. Deyarli bitta mahallada turamiz desak ham bo'ladi. Bittasi sirkda direktorining xonasiga kelibdi. Bizni ishga olsangiz juda ham bir yaxshi nomer bor menda. Ha, nima nomeringiz bor desa, mana debdi begimotim royal chaladi, pianino chaladi. Jiraf ham qo'shiq aytadi. Yo, yurqani bu olam jumulku, agar bu bo'ladigan bo'lsa, men ham dunyoga tanilaman, san ham yurqani deb uyiga borsa, sirti direktorni haqiqatan og'zi ochilib qolibdi. Qarasa, haqiqatan royalda o'tirib, begimot chalayotganmish, jirafa qo'shiq aytayotganmish. Buni siri nimada deb qiziqib qolibdi. Siri nimada desa, boyagi odam aytibdiki, buni siri shundaki, begimot o'zi chalib, o'zi qo'shiq aytyapti.
bu jirafa fanagrama qilib og'zini qimirlatib turibdi. A, Begimotni o'zini tanitirib, o'zi nima qilsa bo'lmaydimi? Ham qo'shiq aytib, ham chalsa bo'lmaydimi o'zi desa, yo'q, buni litsenziyasi yo'q degan ekan. Har qayimdan she'r eshitamizmi Zokir aka? Endi har holda shoir. Albatta, albatta. Bu ham kinoda ham o'ynayapti har qayim. Albatta. Rejissyorlik ham qilyapti. Zokir aka, kino o'ynavering deyalmaymiz. Hozir boy men aytdim, Trivadon demu, hozir jim kirishib ketdi bu san'at olamiga. Zokir aka, mana bir serialimda bosh qahramonlardan birini ijro etdilar yaqinda, Sinovli dunyo degan serialimiz. Ahad qayimdan hurmatli azizlar, bir to'r qator chiroyli bir she'r eshitamiz. Va qani bir qo'l bilan. Qo'l bilan. Qo'y yog'ida bo'lgan she'rlaringizdan. Bugun shunday kunki yaxshi odatlar va yaxshi insonlar uchrashgan kundir. Bugun shunday kunki do'sti dilbandlar va qalbi osmonlar uchrashgan kundir. Do'stlarning diydori dardlarga shifo, do'stlarning diydori qalblarga davo. Xush niyat dilga baxtiyor bo'lsin, baxtimizga do'stlarimiz, muxlislarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Oparin. Lekin men haqiqatda menga Ozodbek Nazarbek ijro etgan qo'shiq bor o'sha hali. O'lishimni sog'imda kimlar? Nimadan kelib chiqqan bu she'riyatda tashbih degan narsa bor. Aha. Mana sizlar ham ko'p she'rlarni o'g'irlab buzib yozasizlar mana. Ha, bizani kasbimiz shu. Bizaniki parodiya yo, haqiqatan. Ay, hazlashaman. Tashbih degani bu o'xshatish degani. Aha. Bu sinishimni ko'chada har xil gap so'zlar qo'yarchi, sinishimni degan so'zning ma'nosini. Hamma tosh otaverdi-ku bu yoqqa. Hamma tosh otaverdi, she'rni o'g'irlaysan, boshqa deb. Shundan bo'lsa kerak. Yo'q, bu ko'ngil sinishi ma'nosida bo'lgan bu ko'ngil sinishi. Misol uchun, men sinib qolib, bir ishni qilgisi kelmaydi, bitta ish boshlaysizda ko'ngil sinib qoladi, o'shanga ko'ngil tortmaydi. O'sha ko'ngil sinishi ma'nosida. Xato qilishingni kutarlar deganday ekanda, o'sha xato qilsang ularga bayram, yo'qsa zahr zaqum yutarlar deydi-ku. Abdulla Orif ustozimizning she'rlari shu ma'noda ekan. Mayli, mana bitta Abdulla Orif she'rlaridan o'qisam shu joyda, mayli? O'qing. Endi shunaqa bir zamonlar o'tgan, bizni millatimiz boshidan shu bir parcha nonga ham bir muhtojlik yillari o'tganda, bir tarixda albatta. Ustozimiz Abdulla Orif bir she'rlari borda. Shunaqa bir to'kin zamonda yashayapmizda, shu esimga tushib ketdi. Xudoga shukr. Shukrona ayt avval parcha non uchun, so'ng qultum suv uchun, shukrona takror. Chunki bu dunyoda yashirmoq nechun, senga shularni ham ko'p ko'rganlar bor. Buyuklar baxtiga havas qil, biroq insonliging uchun shukr aytgil zinhor. Chunki bu dunyoda sen uchun hatto oddiy insonlikni ko'p ko'rganlar bor, deb yozganlar ustozimizni, Abdulla Orif. Shukrona haqida. Shukr degan so'z bordi hamma joyda, qarang ustoz. Shukronada gap. Shukran, mani otim Shukrulloh. Xo'p, Zokirjon aka. Labbay. Bir ajoyib, ajoyib to'g'ri qilyapsiz lekin, mana qarang. Rang ko'r hol surdi, rangini qarang. Rangini qarang. Ey, gap bo'lishi mumkin emas. Mezbaho. Tovuq go'shti kartoshka bilan achom-achom. Bugun juda kuchli oshxona bo'ldi, ham quyu, ham suyu. Endi bu Ahad qayimni qarang. Endi oshxonani qiroli bo'lganingizdan keyin oddiy ovqat qila olmas ekansiz-da. Ha, endi Ahad qayimni qarang. Mana siz bitta o'zingiz qolasiz, bu to'rtta qo'l bilan qitashyapti bu. Qo'y, men qo'yarman, tiftel sho'rva. Tiftel. Endi mana shukrga ro'za-yu Ramazon oyida. Mana o'ldirmadi, piyoz mana qanaqa o'ldirmadi, lekin nimadir bo'ldi endi. Ha. Xuddi mana lekin tiftel shirin bo'lishi kerak. Ahad qayyumni qo'li tekkan tiftel shirin bo'ladi. Ha. I qalami tekkan she'r albatta kuchli chiqadi. Kuchli chiqadi. Men bitta o'z qildingiz shu vaqtda. Men qon qon, men siz umuman qilib qo'yish bilmaysiz. Nega ikki ish qildi? Ahad bilan qayyum. Ahad bilan qayyum. Endi to'g'risini aytsam aka, sizga rahmat. Juda ham maza qildim. Mana shu oshxona qirollari ko'rib. Endi ko'ramiz. Mazasini. Jamoasi. Yo'q, men endi ovqat qanaqa bo'lgan bilmayman. Uni ko'rdingizmi? Yaxshi keling. Siz keling, kelmaysiz, keling. Zokir aka, bir qiyin ovqatimni ochib qaring. Rang ko'r hozir. Bu hech narsa qilinmagan. O'zingiz qo'lingizni oching. Men aytsam hozir. Men qarang. Ochiling. Kashkana. Voo. Qon rangi. Gaplashdi, bilasizmi, qarang. Gaplashyapti siz bilan, qarang. Tavuladi, qarang. Gaplashyapti. Ha, qayyum, menga bag'ishla bir she'r yozing deb. She'r yozing deb. Mana qarang, faqat qayyum, siz dunyo ko'rgan odamsiz, bir narsani esingizdan chiqarmang. Ovqatni yaxshi yomoni bo'lmaydi. Oshpazni no'noq va mamundoq bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Siz mamundoq bo'lib qoldim, hozir agar o'z Xo'p, demak, sizning ovqatingizning rangi chiroyli, lekin. Ha, chiroyli rangi zo'r. Mana olishdan bilish kerak. Hozir ko'ramiz. Xo'p, hurmatli azizlar, bizning taomlarimiz tayyor bo'ldi desak ham bo'ladi. Ya'ni 5 daqiqadan keyin dasturxonlarni yozib, taomlarni suzib va ularning tuzini ko'rib baho beramiz.
Demek bugün Zokir açıldı. Hamda Ahad bilen Qayyum. Juda chiroyli shinam taom tayyorlashdi. Shukr Isroil boshchiligiga. Shukr Isroil boshchiligiga. Marhamat, dasturxon yozilsin. Azizlar, hamma yoqimli ishtaha, hamma og'iz ochib, nimadir tanovul qilyapti va bizni taomlarimiz ham pishdi. Ahad bilan Qayyum hamda Zokir ochildi. Marhamat, olib kelinglar. Ahadga olib kel ovqatlarni. Zokirga olib keling, tovuqni olib keling. Tovuqni qani tiftel sho'rva. Bismillahirrohmanirrohim. Men o'zimni laganim sizga. Endi birinchi marta uchun birinchi ovqat qildim. Bo'ldi, bo'ldi. Qani ko'ramiz. Men eninchi. Men bo'yni olaman. Eninchi. Men qilganman bunaqa ovqat. Qatu salat. Qani Zokir aka? Salatga marhamat. Aka, mana salatlarim bor. Bu salat, bu. Qani? Davramiz bunday olib borsam shukrga. Umuman shohona bo'lib ketdi. Juda. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Yoqimli ishlar sizlarga. Mana endi biz hozir birinchi bo'lib Ahadjon tiftelarni ko'ramiz endi Zokir aka qanaqa pishgan. Qani o'zi qo'yinchi. Bo'ri ham uzoqdan yer ekan. Avval Ahad Qayyumni nimasini yeb tanqoqim. Qani? Kim o'zimizga o'tamiz? Bismillahir rahmonir rahim. Yoqimli ishtaha, oila ham. Yoqimli ishtaha. Qani Ahad? Ko'rinchi o'zi pishirgan taomlarni. Qani birinchi bo'lib sizlar baho beringlar ha. Kelin ismlari nimadir? Yulduz. Yulduzxon. Haqiqatda erizi gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi yitgan. Qalami ham yaxshi tebratar ekan, qozoni ham yaxshi aylantirar ekan. Faqat sizga sirini aytmay yurgan. Bu hozir maqtanmoqchi Ahad bizamni ko'rsatuvni pauza paytida. Men o'tirgan joyimda joyda ishga to'qvaraman dedi. Biz sinab ko'ramizmi? Ha, albatta, bu joy to'qinchi. Bu baxshilarga xos joyda to'qish. Oshxona, mana oshxona. Ketdi. Oshxonada ovqat qildik, birgalashib, qohida masalliq talashib, bir-birimizga ketmasak-da, ba'zi paytda yarashib. Lekin muzlatgichda masalliq yotibdi. Qalashib. Qalashib. Yaxshi, yaxshi. Bizni ko'proq yaxshi to'qdi lekin bunga qaraganda. Shoir bizga ekanmiz-ku. Mana Ahaddan ko'rinchi o'zi pishgan ovqat lekin ma'qul lekin, ha, Zokir aka? Gap so'z yo'q. Endi mana shirdan ko'ra ovqat qilish yaxshi ekan mana. Shirdan shirin bo'ldi. Mandan ham ko'p so'rashadi. Qanaqa taomlarni yaxshi ko'rasiz degan savol berishadi. Men bitta javob beraman, Shukr aka. Pishgan taomlarni yaxshi ko'raman. Qalay? Gap yo'q. Gap yo'qmi? Maqsad bu. Avvalambor tovuq bilan kartoshka gap bo'lishi mumkin emas. Zokir aka, rahmat kelganingizga, ko'rsatuvimizga. Bir yer tashrif buyurdilar. Ahadjon, sizga ham rahmat aka. Rahmat. Hammasi hazir, hazirlashamiz har holda. Lekin haqiqatda she'rlaringiz ham bo'lishi mumkin emas. Umringiz uzoq bo'lsin, oilangiz tinch bo'lsin. Zokir aka, siz ham salomat bo'ling. Rahmat. Panjaning sog' bo'lsin. Rahmat. Ana shu san'atkorlar, hamma san'atkorimiz ilm ko'z demasin. Rahmat. Alloh nazardan qo'ymasin. Rahmat. Yurtimiz tinch bo'laversin. Rahmat. Mana shu go'zal yurt farzand bo'lganimizdan har birimiz xursandmiz. Rahmat. Ikkilaringizga ham rahmat. Rahmat. Sabringlar, ijodingizga omad tilayman. Salomat bo'lishga majbursizlar. Shukrullo Isroilov, Mustaqil O'zbekiston, Zo'r TV kanali, Oshxona qirollari ko'rsatuvi. Xayr.